O'zbek milliy san'atini dunyoga keng namoyish etish va bu orqali turizmni rivojlantirish yo'lida amalga oshirilayotgan xayrli ishlar tahsinga loyiq. Xorazm viloyatida o'tkazilgan raqs sehri xalqaro festivali ham shular qatorida san'at dillarni dillarga, ellarni ellarga bog'lovchi rishta sifatida xizmat qilayotganidan dalolatdir. Bu yilgi festival 3 kun davomida yurtimiz va xorij san'at ustalarining muloqoti uchun o'ziga xos maydon vazifasini o'tadi. Katta san'at forum tafsilotlari muxbirimiz Intizor Matchonova lavhasida. Xiva qadim o'tmish va bugunni bog'lagan azim shahar. Mana 3 kunki bu yerda mehmon bo'lganlar jozibador kuy-qo'shiqlar, raqs san'atining betakror va maftunkor jilolaridan bahramand bo'lmoqda. Ichonqala undagi har bir obida ulkan tarix, go'zal an'analarni o'z ichiga olgan raqs sehri xalqaro festival shukuhi ertaknamo shahar ko'rkiga ko'rk bag'ishlamoqda. Madaniyat vazirligi, Xorazm viloyat hokimligi, Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi va boshqa tashkilotlar hamkorligida o'tkazilayotgan festival shukuhi o'zgacha. Buyuk Ipak yo'lida joylashgani bois Xorazm diyori qadim-qadimdan turli xalqlar, sivilizatsiyalari, ilm-fan va madaniyatlari to'qnashadigan, bir-birini boyitadigan hudud bo'lganligi tarixdan yaxshi ma'lum. Shu boisdan juda qadim zamonlardanoq Xorazmda madaniyatning ajralmas qismi musiqa, jumladan raqs san'ati rivojlangan. Birgina misol, Muhammad Muso al-Xorazmiy davrida musiqa kamol kishilar bilishi shart bo'lgan 7 fandan biri hisoblangan. Ushbu festival esa raqs san'atining sehrini namoyon etishda milliy raqsimiz yanada rivojlanishi va mahalliy hamda xorijlik mehmonlarning viloyatga bo'lgan qiziqishlari tobora oshishida muhim ahamiyatga ega. Festivalda diplomatik korpus vakillari va xorijlik mehmonlar ham ishtirok etib, jozibali raqslarimiz va milliy kuy-qo'shiqlarimizdan bahramand bo'lishmoqda. Tadbirlarni dunyoning 20 ga yaqin ommaviy axborot vositalari xodimlari tomonidan yoritib borilayotgani festival nufuzini yanada oshirdi. Xiva sharq gavharlaridan biri. Ushbu shahardagi mavjud me'moriy obidalar tarixi va bunyodkorligi barcha uchun qiziqarli. Xursandchiligimizning cheki yo'q. Xivada birinchi marotaba bo'lishimiz, tarixiy shaharning diqqatga sazovor obidalarga sayohatimiz davomida ko'pgina ma'lumotlarga ega bo'ldik. Guvohi bo'layotganingizdek, ko'tarinki kayfiyatda qo'shiq ham ijro qildik. Xiva shahriga tashrifimiz yanada sarguzasht va taassurotlarga boy bo'ladi degan umiddamiz. No nam gorod ochin nravitsya, da, da, krasivi. Ichonqalada tashkil etilgan folklor etnografik ansambllari chiqishlari, hunarmandchilik, tasviriy va amaliy san'at ko'rgazmalari, qo'g'irchoq teatri namoyishlari bayramga o'zgacha fayz va ko'tarinkilik bag'ishladi. Festival doirasida milliy liboslar ko'rgazmasi, raqs jamoalari ishtirokida mahorat darslari va ularning chiqishlari va boshqa tadbirlar o'tkazildi. Ayniqsa xalqaro festivalda 20 ga yaqin davlatlardan turli raqs jamoalarining qatnashayotgani ahamiyatli. Ular tanlov asosidagi tadbirlarda haykallar hay'ati a'zolariga o'zlari tayyorlab kelgan raqslarni namoyish qildilar. Asosiysi, raqs san'atining o'ziga xosligi jilosini targ'ib qilishga katta ahamiyat qaratilmoqda. Xalqimizning o'ziga xos madaniyati, san'ati festival doirasida o'tkazilayotgan tadbir, tanlov, bellashuvlarda yana bir karra namoyon bo'lmoqda. 2 kun oldin boshlangan xalqaro raqs sehri festivali Xivaga kelgan mehmonlar va festival ishtirokchilarining chordiklariga to'ldir desak mubolag'a emas. Bir narsani e'tirof etish kerak. Raqs sehri festivali ishtirokchilari uchun, bunda qatnashgan jamoalar uchun hech qanday tarjimonga muhtojlik sezilmadi. San'at odamlarni, millatlarni birlashtiradi degan gap to'g'riligiga yana bir bora amin bo'ldik. Ayni paytda esa mana shunday go'zal bir jarayonlar davom etmoqda. Ya'ni ushbu raqs sehri xalqaro tanlovda ishtirok etganlarni taqdirlash marosimlari boshlandi. Bir narsani alohida e'tirof etish kerak. Ushbu tanlovning g'olibi sifatida e'lon qilinyapti. Turkmaniston Respublikasi va Polsha davlatidan tashrif buyurgan raqs jamoalari birinchi o'rinni egalladilar. Qolganlar esa turli nominatsiyalar bilan taqdirlandilar. Mana shunday shukuhli onlar esa gala konsert bilan o'z nihoyasiga yetib. O'ylaymizki, ushbu festivalda
iştirak etken her bir insan, her bir yurtimizga tashrif buyurgan sayyohlar, mehmonlarning yodida ushbu bayram bir umrga qolsa ajab emas. Intizor Matchonova, Boltaboy Jumaniyozov, Hikmat Boltayev, O'zbekiston 24 telekanali uchun Xorazmdan. Rayhon Obrahmatovani sahnamizga taklif etamiz. Sizlarni raqs ansambli jamoasini sahnamizga taklif etgan bo'lar edik.